Variant var mı? 6000 7000 lira keseler yani. 6000 pullarım olsa qolgani qanchaga? 5-6 oyga variant beriladi mana. Yarım pulu bo'lsa? Yarım pulu bo'lsa. Hech bo'lsa yarım pul ha. 5000 pul bo'lsa qolgan kelishamiz. Telefon nomeringiz? Yarimi chiqsinmi? 6000 chiqsin. 5-6000 chiqsin. Bir oyga variant qidiramiz ha. Varianti bormi? 4000 pulu bor odam, 5000 pulu bor odam qo'ng'iroq qilaveradi. Bir yilga beramizmi? Yo'q, bir yilga. Yarim yilga beramizmi? 5-6 oyga beramiz ha. Xo'p do'stlar, Andijon mashina bozoridamiz. Kia Carnival'dan so'raganlarga Kia Carnival avtomobili, Mercedes Vito avtomobillari, propallisi, metallisi, benzinlisini ham sotib oldik. Videoni yoqsa bitta like bosib, Telegram, WhatsApp imkonlariga podlesab qo'yinglar. Video juda qiziq bo'lgan, eng arzonlari 4000, 5000, 6000 pullarning bo'lsa ham variantga 1 yilgacha variant beradi xon. Ya'ni Kia Carnival avtomobillari bor. Xo'p, videoni boshladik. Bizga juda ham ko'p savollar keladi. Urologiya texnikalariga ixtisoslanganlardan. Mana bu erkaklar shamollashini yo'qotib, jinsiy tomondan yaxshi yordam beruvchi erkaklarda urug'larda muammo bo'ladigan bo'lsa, mana singar tribuslarimiz bor. Tribus komplektlar, bular ayollar ham, erkaklar ham birgalikda iste'mol qilishadi. Xo'p, farzandlikdan qiynalayotgan akalarimizga, opalarimizga mana singar Arabistondan kelgan yong'oqlarimiz bor va mana buni bilan birgalikda iste'mol qilishsa farzandli bo'lishga juda ham ko'p yordam beradi. Juda ham ko'plar bilishar ekan buni, tavsiya qilishyapti. Rostdan ham TikToklarimizda ham bor. Foyda ko'rganlar juda ham ko'p. Bemalol zakaz berishingiz mumkin. Sizlar ham pastda nomerimiz bo'ladi. Xo'p, 2009-yil Kia Carnival so'raganlarga mana Kia Carnival avtomobili kaltasidan. Nima bu yoqilgan aka? Dizelmi? Gaz benzin. Gaz benzin, ha? Motor almashgan. Shuna bilan? Gazda ham, benzinda ham yuradi. Ana bo'lmasa. Nayrobaklar bor. Avtomat korobka, elektropaketlar. Konditsioner so'raganlarga konditsioner, monitor, yuki yo'q lekin orqa holatlari ham. Orqa taraflarini ham bir boshdan ko'rsatib boramiz. Kraska bormi aka bunda? Kraskasi? Bor aka kraska. Zadniy kamera bor. Ana egasi. Alnar so'ragan yo'q. Hamm pulliklari, avtomat korobka. Bu yerda butilgan joy bor ekan, shilingda. Narx qancha aka buni? 11000 kammi bor. Narx qilishdim bozorda? Endi chiqdi. Endi chiqdingiz-a, hali narx bo'lgan yo'q. Varianti bormi? Yo'q. Mashina bo'lsa barterga kelishamizmi? Telefon nomeringiz? 99. 99lik 055 090 090 55 19. 55 19. 5000 6000 puli bor, qo'ng'iroq qilasizmi? Variant qilasizmi? Yo'q, yo'q. Telefon qilasiz. Telefon qilasiz, kelishasiz, ha? Bo'ldi, xo'p, bozorni bersak. Generalni berasizmi yo firman bu? Generalnidan. Ha, siz ham generalnidan. Xo'p, 2006-yil Kia Carnival avtomobili. Mana Andijon mashina bozorida o'rtoqlar like bosib qo'yinglar. Bu holati Carnival minaman deganlarga ko'pchilik Carnival avtomobillar so'rayapti. Uzunidan ekan mana. Ya'ni uzunidan so'raganlarga 131 ming yurgan avtomat korobka, konditsioner bor. Sizda na qiziydi aka? Airbaglar, multirol, tepada luki bor ekan. Video registrator ishlaydi aka. O'zingiz nomingizdami? Bu qanaqa ochiladi bu? Firma nomeri ekanda bu. Ha?
ichkarilarni ko'ryapsizlar, tanniq. Juda tanniq holatda. Kraska bor mashinada? Bor ha kraskasi. Ular bo'lmagan strashni keltirmasa, narx qancha ekan buni? 8 ming kami bor. Hop. Dizelda nechta rasot qiladi? 8 ta rasot qiladi. 8 ming tushib beramiz. Varianti bormi? 4 ming puli bor odam, 5 ming puli bor odam qo'ng'iroq qilaveradi. 1 yilga beramizmi? Yarim yilga beramizmi? 5-6 oyga beramiz ha. 4 ming, 5 ming pullaring bo'lsa, 5-6 oyga variant beradi. Ko'rsatib olaverasizlar, faqatgina dizelda 8 ta 9 ta rasot qiladi. O'zingiz nomingizda emas, generalni beramiz, telefon nomeringiz. Generalni bermaymiz, o'tkazib oladi. 99. 99lik 729 729 00 15 00 15 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Motor ishi yo'q aka? Yo'q. Qadoylar bo'lgan mashina? Qadoylar. Xo'p, bozorda bo'lsa aka, sog' bo'ling. 2009 ha? Bu nima bu? Gaz motormi? Propan metan. Ha, propan metan ha. 2009-yil Kia Carnival so'raganlarga ham propanda, ham metanda. Benzinda ham yuradimi? Yo'q, benzinda yurmaydi. Bo'ldi. Kraska bormi? Kraska yo'q ha? Toza ekan avtomat korobka, konditsioner sidi nas qiziydi. Monitor so'laganlarga mana monitor. Qancha urib qo'ydi? A? Hop, tepada luk yo'q. 235 ming yurgan, 235 ming yurgan poli tashab qo'yilgan elektropaketlar bu yoqda. Elektrikmi bu? Elektrikmi? Elektrik bo'lsa kerak, ha? Mana holat. Ichkarilari ham tana holatda. Metan tagida aka. Uzunidami? Uzuni. Metan tagida. Ha, metamiz qizarib turibdi. Qancha yuryapti aka bunda? 150 160 yuradi ha. Udar bo'lmagan mashinaga. Bu yo'q, qadoylar bo'lgan, motori yaxshi. Metanda ham, propanda ham yuraveradi. Narx qancha endi aka buni? 15 ming kami bor. 15 kami bor. 15 ming aka mana. Kami bor. Narx qilishdimi aka bo'lsa buni? Nechta pul qilishdi aka buni? Endi qancha puli bor chiqsin aka? Qancha puli bor chiqsin? 15 ming bo'lyapti. Kelishamiz. Variant qilamizmi? Faqat narx ham, mashina bo'lsa barter qilib? Yo'q. Ura bo'lsa qilasan deb. Ura olaman. Ustiga berasizmi? Yo'q, ura olaman. A, ustiga berasizmi axir? Almas barter qilaman desa ko'rasizmi? Men beraveraman. Bo'l, telefon nomeringiz? 99. 99lik 979. 979 2212. 2212 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Xo'p. Propan metan ekan. Ko'rmay aka, mana akamda ham 5 ta 6 ta bor, yo'q bo'lib ketdi shu bilan. Chiqarmay qo'ydi. Ab chiqish boshlanasiz. 2009. Benzin bilan 2009 mi? Yo'q. 2009-yil benzinda ham metan, pokolenya gaz aka. Hop. Motor yaxshimi axir? Qanaqa? Sedona motor. Ana, Sedona motor ekan, tushunganlar bo'lsa. Konditsioner, magnitofon, avtomat korobka, sidinalari qiziydi. Motori 2016-yil yangi Dubayskisi qo'yilgan. Ha, motori yangi qo'yilgan, 2016 Dubayski motor qo'yilgan. Qancha yurdi hozir bu? Yurishimi? 70 ming yurgan motor qo'yilgan. Hozir metanda 200 gacha yurib, 80 tali balon bilan 200 ming yuribdi. 80 talikda. Shuna deyapsizmi? 200 km. 80 talikda 200 km yuribdi. Zo'r. 80 talikda 200 km yuryapti ekan mana. Bu nima pras? Bu ochiladimi bu? Uzunidan bu ham. Orqasi qanday bo'ladi? Ha, yotadi polni oxirigacha. Mana bemalol yotib yotgizsangiz ham bo'lar ekan. Tortib u yonga, bu yonga tortib kelsangiz bo'lar. Qarang bu uzunidan. Oxiriga qotaram bormi?
Uni ham qo'shib beramiz, ha? Xudo xolasa. Kelish qo'ysizlar, nargisini ham qo'shib beraylik. Endi oxirgi qatorni ham qo'shib beriladi. 2009-yil. Qancha yurgan dedingiz? 70 ming yurganda motor qo'ygan, uji yo'q-da endi, to'g'rimi? Narxi? 13.5 da o'tib beramiz. Kami bor. Mashina bo'lsa barter qilamiz, ha? Yangi mashinalarga barter qilamiz. Yangi devorlarga barter bo'laveradi. Variant qilamizmi? Variant 1-2 oyga iloji bor. 1-2 oyga variant qilib beraveradi, ha? Yetmaganini qilib beramiz. Telefon nomeringiz? 99-lik. 852. 84. 88 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Xo'p, umuman ishi yo'q, ortiqcha rasxot yo'q, ha, umuman. O'zingiz nomingizdami? Firma ekan, ha? O'tkazishda muammo bo'lmaydi. Notar ishlasa ham bo'ladi. Bo'ldi aka, hop. 2008-yil Kia Carnival avtomobili, yana bittasini syomka qilyapmiz. Uzunidan. Avtomat karobka. Magnitofon, CD na qiziydi. Yoqilg'i nima aka bunda? Dizel da bu. Nechta rasxot? 152 000 yurgan avtomat karobkaligini aytdim mana. Ko'rmay qolsa, suqib olaman dedi. Zadni kamera. Uncha og'ir bu. Narxi qancha endi aka? 9500 kami bor. 9500 kami bor. Narx qilishga yo'q bozorda hali. Yaqinlashdimmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Qancha puli bor sizning aka? 9500. Yarimi chiqsinmi? 6000 chiqsin. 5-6000 chiqsin. Bir ikkoyga variant qilib beramiz, ha. Narx puliga qanchaga berib yuboramiz? 8 lar atrofida. Kelishasiz-da, ha? Telefon nomeringiz? Telefon nomer? 94-lik. 381. 381. 07 00 07 00 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Bu buyog'ini oching-chi aka, ochib bo'lmayapti. Cha xavfliroqmi deyman? Ha, cha qattiqroq ekan. Balonlar yaxshi ekan, ha? Udar bo'lib kraska bo'lmagan, motor yaxshi. Qadovoy? Aliyada kraska qilingan. Bu yer, ha? Xo'p. General, o'zingiz nomingizga general beriladi. 2005-yil Mercedes Vito avtomobili uzunidan bu ham. So'raganlar bo'lsa, balonlari endi bor ekan, xolos, chidasa bo'ladi. 490 ming yurgan. Video registrator so'raganlar, video registrator. Konditsioner yo'q lekin. Izlab ham topa olmaysiz. Poli bor mana. Chexollar. Bitta rasxod balon ekanda aka. Rasxod balon. Bu xolodilnikmi? Xolodilniklari ham ishlaydi. Ha, xolodilnik ekan mana. Xolodilniklari ham ishlaydi ekan. Qalinligini qarang buni. Beton balon bilan. Benzin. Benzinga ham yuradi. Metanga ham yuradi. Metanga ham yuradi. Motor almashgan bir yuzi? Almashgan. Ha? 646 metan yurmaydi. Benzin deyapti-ku. Bir yuzda qancha? 11 mi shunaqami?
Bo'ldi, narx qancha aka? 10 ming deyapti. Biz kelishtirib beramiz. 10 ming. Kami bor. Kami bor. Varianti bormi? Yo'q, varianti. Mashina bo'lsa barterga? Barterga bo'ladi. Kelishamiz. Qancha puli bor chiqsa aka? To'g'ri. Necha pul puli bo'lsa chiqsinmi? 8 bo'lsa, gaplashaveramiz. Yarim puli bo'lsa? Yarim puli bo'lsa. Hech bo'lmasa yarim pul, ha? 5 ming pul bo'lsa qo'ygan kelishamiz. Telefon nomeringiz? Telefon nomeri 99lik. Qaysi? 176. 99lik 976 14 24 raqamiga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Kelishilgan narxda sotiladi. Qani bitta ochingiz aka? Motorlarda rasxod yo'q aka? Yo'q. Qadoy qilingan? Qilingan. Bo'ldi. Bozoringiz bo'lsin. Generalni berasizmi bunga? Generalni ham beraveramiz. Berilaveradi. Necha yil buni aka? Karnivalda? 2006. 2006 yil Kia Carnival avtomobili. Qancha yurgan bu aka? 215. 215 ming yurgan. Bu uzunidan ha bu ham? Ha, uzunidan. Uzunidan. Polni elektropaket. Ha, polni elektropaket. Uji mana sedinaniki ham ko'rinib turibdi. Avtomat korobka sidinalari qiziydi. Lyuki bor tepada. Tepada monitor bo'lsa lyuki bo'lmaydi ekanda. Nimaga shunaqa? Yo'q, bo'laveradi. Men monitor qo'yib qo'yganman. Eshiklar elektronik. Eshigi elektronik mana. Ko'rdilaring? Ko'ldik. Ha, bu yerda knopkasi bor. Bitta ezasiz, o'z avtomatik ochib, knop eshikni ochish shart emas ekanda, aka. Ruchkani ko'tarish shart emas ekan. Ana bo'lmasa. Qaysi? Orqa eshikda. Ha, qarang. Bu oxirgi qatori ham bo'ladi buni, to'g'rimi? Sedinasi bor. Ortada bo'ladi. Buni ham qo'shib beramiz, ha? Qo'shib beriladi. Gap yo'q. Kraska bormi? Yengil. Avariyani kraska ham o'zingizni yengil va chizilgan. Ha. Chizilgan joylarga sepib qo'yilgan. Gap yo'q. Udar bo'lmagan mashinaga? Yoqilg'i dizelmi? Dizel. Nechta rasxod qiladi? 10 ta. Daniyaga 8 ta. Daniyada 8 ta. Shaharchi 10 ta. Narx qancha? 11 mingga beramiz. 11 ming kami bor. Chiqib beramiz. Variant bormi? 6 ming 7 ming bilan kelsa qarang. 6 ming pullaring bo'lsa qolgani qanchaga? 5-6 oyga variant qilib beriladi mana. Firma nomerda nimani to'laganingizdan keyin bemalol o'tkazib olib chiqib ketaveradi. Gap yo'q. Sizlar arzon olib qolasiz. Ungacha haqiqatan-a? Nomer, telefon nomeringiz? 90lik. 90lik? 210. 210. 0025. 0025 raqamiga. Ha, yana bitta nomer bor-a, o'chib qolsa. 99lik. 534. 534. 1983. 1983 raqamiga, xolos unisiga, xolos bunisiga qo'ng'iroq qilinaveradi. Yana boshqa bor-a bundan tashqari? Oqi bor shuni. Shuni oqi bor, xuddi shuni. Elektropaka sportivniy qilingan, tuyning qilingan. Nargisi oqi, ha? Bemalol qo'ng'iroq qilib. Patrullar gap chiqmayapti. Gap yo'q. Nolovkading? Qo'ng'iroq qilinglar, xolasilaring Nargisiga, xolasilaring bunisiga mana. 2007 yil Kia Carnival avtomobili. Salon holatlari. Avtomat korobka sidina qiziydi, monitor bor. Lyuk so'raganlarga lyuki bor mana. I boradi ekan mana. Lyuki bor. Ya'ni monitor bor edi. Airbaglar, multirul, rul regulyovkalari ham bor. Bundan tashqari, aynan chiroy do'kon knopkalarigacha bor ekan mana. Polni. Ya, lyukini aytdim. Ha. Men hayron bo'ldim bu. Monitori bor-da ham bor ekan-da lyuk, ha? Men ko'p ko'rdim, lekin ko'pida chiqmadi-da. Monitor bo'lsa, u nima yo'q, lyuk yo'q. Lyuk bo'lsa monitor yo'q. Xullas iko ham bor. Mana sizdan ko'rasizlar, oxirigacha keladi mana. Qozori bor-da bu uzunidan. Buni kaltasi ham bor-da. Yana bitta sizdan qotori bor buni, o'shaning uchun. Yoqilg'i nima aka bunda? Yoqilg'isi dizelmi? Dizel. Dizelda nechta rasxod qiladi aka? Toshkentga borib keldik, 8 ta rasxod qildi. Yo'lda 8 ta rasxod qildi. Kraska bo'lib, udar bo'lib, petno bormi?
Bir iki tane de pit nosu var. Bir iki tane de pit nosu var ha? Keletken de, konteyner doğruyken de pit kraskıya. Kraskıya kılınken, telefon numarayız? Yok, ben bilmiyorum, özüm keçer asiyeden geldim. Üyde turgan maşına, ben ketiyat alıp kovuldum. Hop, nar kança mı? 4 tane gen güvenim. Nakka 10 bin. Oldu. Lik. Hop 024 02 69. 33lik 024 02 necha oxiri? 69 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar, bemalol qiziq bo'lsa albatta. 2007-yil Kia Carnival so'raganlarga mana 2007-yilda ishlab chiqarilgan Kia Carnival avtomobili dizelda. Kaltasi denagan lekin kaltasidan so'raganlarga elektr paket ekanda bu aka. Xo'p, lyuki bor. Orqa taraflari ham. O'z avtomatik yopildi mana. Zadni kameralar geç bor. Salon xolatlari. Bu yo'q emas, elektr paket. Hamma yo'q elektr paket. Avtomatik ochilib, o'zi yopilaveradi. Tepadan ha? Qancha yurgan ekan bu? 265 000 yurgan. Narx qancha? 9.5. 9.5 kami bor. Narx qilishdim bozorda. Variantga ham bo'laveradi. Qancha bersak oldindan? 5000 bersa oldindan qolgan variantga. Narxi 9000. Narx pulga 8 litr atrofida yuradi mashina. Yoqilg'i dizel ha? Telefon nomeringiz? 94lik 431 3777 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Bo'ldik. Ayting. 93lik 441 441 5770 ga ham chiqishaveradi. Bo'ldi, xo'p. Sirojiddin aka ekan, bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Shunaqasidan izlaganlar bo'lsa albatta. Karning valla. Sanyon. Bu rasa alay chet nimalarga qatinda qo'nganda o'zi? Passajirni bu ham 2013-yil. Bu borishmi aka bu? Baki ba'di yo'q aslida ham qatori yana, boshqa yo'q. Xo'p, qancha yurgan bu aka? 300 365 000. Ishlaydimi aka sensorlar? Sensorlar ishlaydi, yoqilg'isi? Dizelda nechta rasxod aka? 8 ta eshik. 5 yarim tadan 8 tagacha rasxod qiladi mana. Orqa taraflari ham oldi, avtomat korobka. Hozir ko'rsatamiz bir boshda. Avtomat korobka, konditsioner. Hamma komplektatsiya bor. Hammasi bor. Lyuk tepada, xo'p, rollar ko'rasizlar, airbaglar bor. Rollargacha qiziydi. Qiziydi rol ham. Sidinalar qiziydi. Avtopilot bor. Mana bu kompressiyani ko'ryapsizlar o'rtoqlar. To'rovi addini ham olinaveradi, ajratilaveradi. Oldi, orqa tortaveradi. Baravar ham ketaveradi. Ana bo'lmasa yangilik. Basu lekin bor ekan mana shunaqa nimalari. Funksiyalar. 2 motor. Mers motor. Rasxod qanaqa buni aka? 5.5 tadan 8 tagacha. Yo'q. 5.5 tadan 8 tagacha rasxod qiladi. Narxi 15000 kami bor. Mashina bo'lsa barcha ko'ramizmi ustiga kelish. Kelishilaveradi ha. Telefon nomeringiz? 97lik 777 64 65 ga qo'ng'iroq qilishilaveradi. Xo'p, bozorchi bo'lsa aka, sog' bo'ling. Buni variantlari bormi axir? Variant qilib beramiz ha. Mashina bo'lsa ham barcha ko'raveramiz. Xo'p.